assalomu alaykum aziz do'stim, kanalimizga xush kelibsiz avvalambor chaqalog'imni ovozi chiqib qoladigan bo'lsa uzr so'rayman A bu ba'zi odamlarni yozishi bo'yicha ko'z ko'zlagandak bo'lish yoki maqtanish emas shunchaki majburman chaqalog'imni yolg'iz qoldirmasdan oldida video qilishga men ham sizlarni holatlaringizni juda ham to'g'ri tushunyapman sizlarga ko'p ko'p ma'lumotlar kerak savollaringizga javob olishingiz kerak shunday ekan siz ham meni holatimni ham to'g'ri tushunishlaringizni iltimos qilgan bo'lardim endi bugungi videomizga o'tadigan bo'lsak juda judayam ko'p ayollarimiz savol berishgan menda hammasi joyida bachadon hammasi joyida hech qanday shamollash yo'q tuxumdon hammasi joyida folkulalar yaxshi yetilyapti oyaa bo'lyapti yorilyapti trubalar ochiq berki berki emas turmush o'rtog'imda ham hammasi joyida ekan garmon buzilish yo'q lekin shunda ham homila bo'lmayapti endi qanday davolansam bo'ladi qanday dori ichib oray yoki qanday homilador bo'lsam bo'ladi deyishadi bugun aynan mana shu savolingizga to'liq javob olasiz Haqiqatan ham siz barcha tekshiruvlardan o'tgansiz sizda hammasi joyida deyildi hatto turbalaringizni ham tekshirtirdingiz bu holatda siz hech qachon boshqa odamlarni gapiga quloq solmasligingiz kerak nima uchun boshqalarning gapiga quloq solmaslik chunki juda ham ko'p ayollarimiz nima qiladi menda baribir homila bo'lmayapti deyishadida kim homilador bo'lgan bo'lsa qanaqa dori ichgan bo'lsa o'sha dorilarni ichishga urinadi bu holatda sizda homila bo'lish o'rniga bo'lma bo'lmay qolish holati kuzatiladi chunki siz haddan tashqari ko'p dori darmon iste'mol qilasiz bachadon o'zi o'z holatida normal holatda turibdi tuxumdon ham yaxshi ishlayapti lekin siz balki bu narsani qilsam bu oy homilador bo'larman deysizda har xil tamponlarni qilasiz yoki ke bo'lmasam keraksiz har xil ayollar juda yam ko'p qiladi qorin atrofiga tuxumni qizdirib qo'yar ekan balki shunday qilsam bo'ladi deb lekin sizda shamollash yo'q yoki Yo bo'lmasam bug'iga o'tirar ekan lekin sizda shamollash yo'q to'rt yarim besh santimetrlik bachadonga siz hamma narsani qilyapsiz balki homilador bo'lib qolarman deb lekin bu holatda sizda homila bo'lish o'rniga orqaga ketadi ki ba'zilar ovulyatsiya bo'lgandan keyin ham dori darmon ichishga harakat qilishadi yoki bo'lmasam tamponlar qo'yishga har xil choylar ichishga harakat qilishadi bu ham sizni katta xatoyingiz hisoblanadi ovulyatsiyadan keyin progesteron garmoni ham yaxshi ko'tarilayotgan bo'lsa yoki bo'lmasam endometriya yupqa bo'lmasa normal holatda o'sayotgan bo'lsa bu holatda siz hech qanday dori darmon ichishingizga hojat yo'q siz faqatgina tavakkal qilib hammasini xudoga qo'yib ishonib kutishingiz kerak eng katta ayollarni xatosi ham mana shunda ular kutmaydi kutmaydida faqat miyasida nima uchun men homilador bo'lmayapman bu narsaga lekin atrofdagi odamlarni bosimi ham katta sababchi bo'ladi buni biz albatta psixologik bepushtlik deb aytamiz ayollarda ya'ni ayollar kuchli stressga tushishadi judayam kuchli qo'rquv -qo bo'ladi ayollarda bu oy menda homila bo'ladimi yoki yo'qmi nima uchun menda homila bo'lmayapti jinsiy aloqa vaqtida ham iloji boricha mana shu oy homilador bo'lishim kerak mana shu jinsiy aloqadan keyin men homilador bo'lishim kerak deb o'zlarini qattiq tutib olishadi mana shunday o'zlarini haddan tashqari qattiq tutib olishlari faqatgina bola bo'lishini o'ylab jinsiy aloqaga kirishlari va nima bo'lsa ham mana shu erkakni urug'ini ushlab qolishga harakat qilib haddan tashqari o'zlarini qattiq tutib olishadi juda judayam ko'p ayollarda kuzatilgan bu narsa va bu holatda sizda homila bo'lmaydi ya'ni siz organizmingiz kuchli qo'rquv ostida qolganligi uchun ham mana shu siz kuchli qo'rquv ostiga kirib ketganligingiz uchun va bachadonni ham qattiq tutib olganligingiz uchun ham sizda homila bo'lmaydi chunki mana shu qo'rquv ostida organizmingiz erkak urug'ini begona narsadek qabul qilib uni iloji boricha tashqariga chiqarib yuborishga harakat qiladi chunki bachadon ham tarang holatda turibdi keyin ayollarda yana shunday holat bo'ladi yarim soat oyog'ini ko'tarib yotdi bir soat oyog'ini ko'tarib yotdi ana undan keyin ular turganda ulardan mana shu erkakni qolgan spermasi qaytib orqaga tushadi qaytib chiqqandan keyin ayollar bo'ldi menda endi homila bo'lmaydi erimni urug'i bari bir pastga tushib ketdi chiqib ketdi qaytib erimni urug'i qandaydir mana shu erimni spermasi suyuq ekan ming oyog'imni ko'tarib yotganim bilan u qaytib chiqib ketyapti ushlab qololmayapman demak booy ham enda homila vujudga kelmaydi xuddi shunaqa hayollar bilan ular ich etini yeyishadi juda judayam kuchli e, siqilishadi e, kuchli stressga tushishadi mana shularni oqibatida ham homila vujudga kelmaydi bilasizmi har bir mana shu erkakdan bir martalik jinsiy aloqada keladigan spermasida bitta dona urug' bor emas million talab urug' bor ya'ni urug' hujayra bor sizga mana shu millionta urug' hujayradan ya'ni spermatozoidlar ichidan sizga faqat bittaginasi kerak bo'ladi u ko'zga ko'rinmaydi sizga faqat bittasi kerak bo'ladi o'sha bittagina urug' hujayra urug'lantira oladi ayol tuxum hujayrasini xuddi shunaqa shubhada yurgan ayollar erlarini albatta spermagramma analizi topshirtiradi lekin spermogramma analizida hammasi joyida bo'ladi shuning uchun ham ayollarga iltimos qilgan bo'lardim hech qachon qo'rqmang agar erkak spermasi orqaga qaytib chiqadigan bo'lsa chunki qo'lingizni musht qilganingizdan ham kichkina oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam xuddi mushtingizdan ham kichkina 4.5 sm lik bachadonga erkak spirmasi boradi Ə, va ikki tomonda bizda ikkita truba orqali spermatozoidlar o'tadi va tuxum hujayrani urug'lantiradi bizga tuxum hujayrani urug'lantirish uchun hamma spermani o'zi kerak bo'ladi degani emas shuning uchun bu narsadan umuman xavotir olmasangiz bo'ladi bizga faqat buni tezligi muhim bo'ladi ya'ni spermatozoidlar tezligi normal holatda va ularni soni tirikligi bizga asosan kerak bo'ladi bizga spermani hammasi kerak bo'ladi degani emas shuning uchun ham kuchli qo'rquvga kuchli stressga tushib qolmang va har xil dorilarni o'zingizda qo'llashdan doimo tiyilganingiz yaxshi keyin okay, yana shunday holat bo'ladi hayz tugagandan keyin qo'shilishadi ayollar undan keyin homila balki bo'lgandir deb qo'shilmay qo'yishadi turmush o'rtog'i bilan bunday holatda ham sizda homila vujudga kelmaydi hayz tugagantan bir kun yoki ikki kun qo'shilib jinsiy aloqada bo'lishadida balki homila vujudga kelgandir deb o'ylashadi aslida sizda faqat ovulyatsiya kunlari ovulyatsiya arafasida jinsiy aloqada bo'lingan -e <cinematic pause> taqdirda <ten32002> homila vujudga kelish ehtimoli katta bo'ladi iloji boricha siz hech narsani o'ylamaslikka harakat qiling to'g'ri o'ylamaslikni iloji yo'q deysiz bu holatda albatta psixolog psixoterapevt nazoratida davolansangiz bo'ladi ya'ni sizni stresslardan kuchli qo'rquvlardan -qor siqilishlardan birozgina bo'lsa-da xalos qiluvchi dor darmonlar bo'ladi ana o'shalar yordamida miyangizni albatta joyiga qo'yishingiz kerak keyingi o'rinda hech qachon mana shu homilador bo'la olmayotgan ayollarda nima uchun sizda homila vujudga kelmayapti yoki bo'yingizda bo'ldimi homilador bo'ldingizmi qachon homilador bo'lmoqchisiz yoki qachon tug'moqchisiz degan savollarni bera ko'rmang bunday savollar albatta homilador bo'la olmayotgan ayollarni psixologiyasiga o'zini sal tibbiy ta'sirini o'tkazadi va ularda homilador bo'lishni anchagina kechiktiradi agar homilador bo'lish ayolni qo'lida bo'lganda ayol allaqachon bir emas birdaniga ikkitadan birdaniga uchtadan homilador bo'lib olib allaqachon tug'ilgan bo'lardi hammasi yaratganni qo'lida shuning uchun ham faqat undan so'rab sizga albatta farzand berishiga ishonchingiz komil bo'lib shunchaki siz albatta ona bo'lishingizga ishonishingiz kerak bo'ldi hech qanaqangi davolash yoki hech qanaqangi siqilish hech qanaqangi stresslar sizga kerak emas hech qanaqangi kuchli dori darmon ham kerak emas agar sizda hammasi joyida bo'ladigan bo'lsa bo'ldi hammadan so'rayvermay senda qanday homila bo'ldi balki menda ham shu narsani qo'llasam bo'lar ekan demang yoki endi nima qilsam homilador bo'laman degan savollarni ham miyangizdan chiqarib tashlang ana o'shandagina siz albatta homilador bo'la olasiz bugungi ma'lumotim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman iltimos qilardim siz albatta bu narsalarga amal qiling ana o'shandagina siz istalgan maqsadga bemalol erisha olasiz